bo'lishi mumkin. Biz bu daraxtlar uchun pul olmaganman men. Qo'lam qo'ymaganman, balki rozichilik uchun. Bu odam prezidentga uni o'rtog'iman deb, xollagan nima qilgan qilsa qilyapti. Arxitektura ham kelib, bizning qo'limizdan hech nima kelmaydi deyapti. Hokimga borsam o'zim qanaq qilib qurishga ruxsat berganman, buzishga ruxsat beraman deyapti. Xollaganini qilib haqorat qilyapti. Qo'lingdan hech nima kelmaydi deyapti. 6 metrga 60 santimetr oralig'da 20 metr bo'lish kerak. Nimaga rak qilsa, oqqon qilsa o'zi hayotda zo'rg'a yashab turibmiz u. Bu qurib oladi oldimizga. Boringlar ustimdan sotga yozinglar dedi. Hokim shuna dedi. Nimalar desa, shu bolta olib quvlar. Quvlashgan ekan o'sha payt. Katta to'k o'tgan bu Surxondaryogacha ketgan to'k bu. Odam uchun, inson uchun xavfli deb eshigimi tagiga irg'itib ketishdi. Men iftor qilaman deb tursa, nafasimiz qisadigan bo'lib ketdi-da, shetdi dastidan. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz Marg'ilon shahrining Rohat ko'chasidamiz. Sababi mana shu yerda yashovchi fuqarolardan murojaat bo'lgan. Bir nechta shu yerda aholisi murojaat qilgan. Murojaatining mazmuni shundan iboratki, yuqori kuchlanishli elektr liniyasini muhofaza zonasiga noqonuniy qurilish bo'lyapti degan vaj bilan bizga murojaat qilishgan. Murojaatni o'rganamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Men Ergashova Nasibaxon, tadbirkorman. Bir necha yillardan buyon atlas bilan shug'ullanaman va milliy liboslar yaratish ustasiman. Mana necha yildirki biz bu Manzuraxon bilan qadirdonmiz. Mana oldimda o'sha etajda yashaganlar, qiynalganlar, havo yetmayapti menga. Shatdan bitta chiroyli joy olsam, oldida bog'i bor ekan deb mani olib kelib shatlar ko'rsatgandilar. Haqiqatda bu joy juda ham chiroyli bog' edi. Mevazor, chiroyli dekorativ daraxtlar bor edi. Endi hozirga nimada bu kishim qiynalib, havo yetmayapti, nafas ololmayapman deb bir necha kundan baqa qiynalib yig'laydilar. Endi o'zingiz ham o'ylab ko'ring. Bu bitta tul ayol, tadbirkor. Mana qolaversa qizlari ham shunaqa tadbirkor, bir nafar qizi bor. Endi shu og'ir yuklarni ko'tarib, qiynalib, shu ne mashaqqatlar bilan shu hovli joyda olgan edilar. Endi hozir oldilarini ko'ring, bo'g'ilib yotibdi. Har qanaqa odamga ham alam qiladi bu manzara. Chunki bu birinchidan oldin ham meni ko'rsatib aytgandilarki, shatga bir turistlar keladigan chiroyli joy qilay desam, muhofaza nimasi bu? To'k o'tgan tepadan mumkin bas deyishyapti deb bir necha bor menga aytgandilar bu gapni. Endi haqiqatan ham shu muhofaza zonasi ekan, to'k o'tgan ekan, qurilish uchun bir xavfli nima ekan. Chunki har qanaqa odam ham bunaqa sharoitda nurlanib yo bir narsa bo'lishi mumkin. O'zlaring ham ko'rib turibsizlar bu joyda. Endi shu ayolga va misol mana necha yildan buyon birga tadbirkorlik qilayotgan bo'lsak, rahmim kelyapti meni ham. Nimaga? Rosa qiynalib pul topgan. Rosa og'ir yuklarni ko'p ko'targan. Mashaqqat bilan bittalab topgan puli havoga uchib ketyapti mana hozir endi. Bir havo undan ko'ra o'sha etajim yaxshiroq edi, havosi bor edi deb turibdilar hozir. Hatto bir o'quv markazi nimalar qilamiz deyishgandi. Men ham o'sha o'zim Toshkent davlat universitetini bitirib, o'zimda juda ko'p kutubxonam bor edi. Shatdan bitta o'quv markazi bo'lsa degan nimam bordi, men ham ko'rib turib, necha marta murojaat qilgan bo'lsam, bu bitta tadbirkorda joyi mumkin bas deyishdi. Lekin hokimimiz albatta sizga shatdan bir o'quv markazi qilib beramiz degan va'dalari bor edi. Kerak ham bas. Amalga oshmadi ham. Oshmadi bu gap. Buzilishini xohlaymiz.
Ben şu ayolga doğrusu rahmet geliyordu. Kınalıp topken, pulu hava gibi çıkıp gitken. Ocağına bak nama bugün aldın? Bağ bugün. Çıralı bu. Ettim. Ben ustam bakımmat. Ben yoğulu paytım da. Maşı kuruluş buptu. Ben ruhsat alışma gelmem. Ben kur koyma gelmem. Ben yoğuluyum da kesem var ona gerçilik. Batta onam rahmetli tokik geller. Mayda chiroyli manzaralar bo'lardi. Barhavogina u qari xotin chiqib o'tirardi. Mana esdalik bo'lib qolgan. Mana qana chiroyli joylar edi. Men kelgan vaqtimda nima bo'ldi deb boshliqlar bilan uchrashganimda aytishdi menga. Men tokingizni ham qilib beraman, hamma yo'g'ingizni qilib beraman deb va'dalarni berishdi. Yo, kimdan so'rab qildingiz? Bu tok ota-onangiz bormi dedim. Mana onam o'tib ketgan, onamdan esdaligini mana shu dedim. O'z qo'li bilan tok ekdi dedim. Onam ekan tok deb yurardim dedim. Endi hozir o'sha odamni topib bo'lmaydi. Menga aytgan yomon gap bilan aytgan. Agar men sizni tokingizni ekib bermasam, meni palon narsa deb chaqiring dedi. Palon narsa tugar o'sha erkakda o'zi yo'q batta. Topolmaysiz. Endi biz hokimlarga bir joylarga uchrasi aytyaptiki, daraxtlarni sotib olgansizlar, pulini to'laganmiz, deyapti. Kimga to'lagan? Imindan o'sha puldi. Kimga to'lagan? Topsin. Topa bizga aytsin. Biz bu daraxtlar uchun pul olmaganman men. Qo'lam qo'ymaganman, balki rozichilik uchun. Daraxtlar ko'pmidi, kesib. Juda ko'p daraxtlar bor edi. Gilos. Biz o'zimiz tagini ayta olib, har xil ro'zg'or uchun kerakli narsalar ekardim. 25 tupidi bizigini o'zi. Tomirlarigacha turibdi hali uyda. Bitta odamdi o'zi. Bitta odamdi o'zi 25. Endi orasi ancha batta, katta nimada trassada tok o'tgan. 110 kilovat. Mumkin bas deyilgan. 5 kilovat. Bolalar o'ynashi ham xavfli deylar. Endi mana kim puli ko'p bo'lsa, shuna ishlarni qilib ketaveradimi? Bu nima qanaqa? Assalomu alaykum. Ali va Madina bonuma. Faoliyatim tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Asha oldimiz so'raganimda turist zona, turistlar keladigan mumkin ba'zi muhofaza maydon bor, batta tok o'tgan degan, berishmagan, keyin bular kelib daraxtlar aralab qilib ketishdi. Endi hozir men Respublika prokuraturasiga telefon qildim 1008 ga, 1007 adliyaga telefon qildim, 1000 ga telefon qildim hammalariga. Tanzila Narbayevaga ham yozdim. Endi natijasini kutyapmiz hozir. Xudo xolasa. Bu odam prezidentki uni o'rtog'iman deb xollagan nima qilgan qilsa qilyapti. Qaytmayapti. Prezident sotishyapti, namini sotib qilyapti. Biz prezident o'zi biladimi shuni? Biz hamma joyga murojaat qilyapmiz, murojaat qilyapmiz, amal yo'q. Mana kecha prokuraturaga chaqirishdi, chiqsan nima? O'zi yozgan ekan, murojaat qilgan ekansizlar deb yozuvdi. Ha, murojaat qildingsan, nima yozib beringlar dedi. Tushuntirish xati yozib beringlar dedi. Tushuntirish xati yozmayman men. Hech qanaqa tushuntirish xati yozmayman desam, siz dedim qonunda bad mumkin emasmi desam, mumkin emas. O'zi ham aytyapti, prokuratura xodimi ham aytyapti. Muhofaza maydoniga qurilgan deyapti. Lekin bizni qo'limizdan ishtima kelmaydi deyapti. Biz ko'p joyga murojaat qildik. Arxitektura ham kelib, bizni qo'limizdan hech nima kelmaydi deyapti. Biz qayerga murojaat qilishni bilmayapmiz. Hech kim qo'lidan keladi. Farg'ona hokimi o'sha G'aniyevni nomini aytib, ularni naqa qilib, qo'l qo'ydirib olganyapti. Hech kim ishtima qila olmayapti bizga. Hech kim yordam bermayapti. Murojaatlarimizdan ham men qo'l qo'ymaganman. Bas buzilsin. Keyin biz Marg'ilondagi hamma tashkilotga yozsak, hali qoniqarli holat xulosa olmadi. Omodiki biz viloyatga yozdik. Viloyat qurilishni nazoratga olish inspeksiyasi, Farg'ona viloyat elektr tarmoqlari korxonasiga yozsak, bizda xatlari xulosalar bor. Qurilish mumkin emas, xavfli zona, hatto bog' sifatida ham foydalanish mumkin emas degan xat berishdi bizda. Qo'limizda bor shu dalillar. Biz hokimga ham kirdik. To'g'risi, qiynalyapmiz. Hava yetishmayapti. Homiladorman, qiynalyapman. Uch o'rta turadigan o'g'lim bor, nafas ola olmayapti. Hozir Shahmardonda 2 oydan beri. Bitta bizda bas deyishyapti. Xatga borsam, hokimga borsam, o'zim qanaq qilib qurishga ruxsat berganman, buzishga ruxsat beraman, deyapti. Kimga uchraylik? Bizni hokim qo'llamasa, prokuror xolagan joyingga uchra, deyapti. Marg'ilon prokuraturasi kirsa, oldingizdan o'tyapmiz. Sizga kelarkan baribir murojaatlar, yordam bering desa, kim aytdi, deyapti. Respublikaga telefon qiluvdi, shuna, deyapti. Desam aytyaptiki, siz yolg'on informatsiya beribdi, deyapti respublika. Ha, bu qo'lidan hech nima kelmasa joyini bo'shatib qo'ysin prokuror.
qo'lidan xalqqa yordam bera olmasa, joyini bo'shatib qo'ysin. Biz bir yo'li respublikaga uchraylik bo'lmasa. Borsangiz boravering dedi. Boravermi desam, ha dedi. Mana hamma joy ko'kkima edi mana. Hozir buni qarovsiz deyapti-da, hech qana qarovsiz joy bas-a dedi abatlar. Hamma o'zini territoriyasini obod qilib yashagan. Hamma gullatib yashnatib o'tirardi. Batta nega barobarki, bu O'zbekiston Respublikasi qonuniga hokimlar ham hamma amal qilish kerak. Bu qonunda mumkin bas deyapti. Bizga yordam beringlar. Chora ko'rmayapti bizga. Marg'ilondan nimadan foyda ko'rmayapmiz? Viloyatdan yordam beringlar bizga. Bizi tushunadigan odam kerak, xalqni o'ylaydigan odam kerak. Xalq uchun jonini kuydiradigan odam kerak bizga. Prezident ko'rishlari kerak. Hammaga quloq solyaptilar. Prezident bilan prezident kuyovlari Otabek Umarov bilan tushgan rasmlarigacha ko'rsatishdi. Mana shu qurilish qilayotgan odamdi. Bizga o'sha rasmni ko'rsatdi. Bu degan shalla qo'qib tur deyishganmi bilmaymiz. O'sha Otabek Umarov bilan tushgan rasmini bizga ko'rsatdi. Shantaj qilib ko'rsatdi. Montaj qilganmi, qanaqa qilgan bilmaymiz, lekin o'sha rasmni bizga ko'rsatdi. Mana tushgan deb. Shalla qo'qib tur degan gapmi bilmaymiz endi. Bu albatta nima bo'lyapti? Inson bermasa. To'g'risi yana bitta narsa qo'shimcha qilmoqchiman. Endi bu G'aniyev nihoyatda yaxshi inson. Chunki hamma yo'qdi u odam bog'roq qilish qisa qiladiki buzishga ruxsat beradigan inson bas. Birinchidan. Nima uchun uni sotadi nomini? Nomlar shuna ulug' hamma yoqqa nimasi tekkan, yordami tekkan. Mana men misol o'zim meni umuman tanimasdi bu odam. Shu bitta tadbirkorman deganimda ko'chada turib hokimga qilib muammoimni xalqqa bergan inson. Bu xalqqa yordam beradigan insonni bu darajada qoralashlari noto'g'ri. Bu noto'g'ri qilib ularni nomini sotmaslik kerak. Ular bilmaydi ham. Sotmaslik kerak. Chunki ular obodon qisa qiladigan insonlarki, lekin bunaqa buzg'unchilik qiladigan inson bas G'aniyev. Inson qadri mani uchun balad dedilar prezidentimiz. Inson qadri balad degan prezidentimizni shunaqa bir nima qilishyaptiki, u odam buna qilmaydi hech qachon. Bilmaydilar podshoyimiz buni. Masalan, 2 dona qizi bormi, 2 dona o'g'li bormi, ro'zg'orini go'zal qilib tebratgan yetimi bor oila, mendan bitta non so'ramasa, yo hokimdan bitta non so'ramasdan yashagan ayolga men ta'zim qilaman degan joyi bor podshoni. Qani bularda bu ishlar? Xohlaganini qilyapti. Xohlaganini qilib haqorat qilyapti. Bizdan katta pul so'radi deyapti. Bularni biz bir tiyinini olganimiz yo'q. Biz lekin mehnat qilib olgan joylarimiz edi biz. Biz yetim boqqanmiz. Mana sherigim ham yetim boqib mashna ishlar qilganmiz biz. Obod qilganmiz biz. Endi hayronman. Nimaga bunaqa bo'lib ketishdi? Men tushunmay qoldim. Kimga ishonyaptilar bilmayman. Xoliqib keladi oldimizga. Xoliqib o'tadi oldimizdan. Oldimizni bo'g'ib qo'ydi. Qo'lingdan hech nima kelmaydi, deyapdi. Qo'lingdan hech nima. Qo'llaringdan hech nima kelmaydi. Yozib qolaveradi. Ko'chaga ham chiqalmay qolishadi, deyishdi. Nima? Nafas olmayapti. Mana hozir shu 6 metrga 60 santimetr oraliqda 20 metr bo'lish kerak edi. Prokuror ham yozyapti. Alisher Usmonovich Otaxonov vazirga ham kirdik. Mavlonovga kirdik. Respublika prokurori Mustafayevga ham kirdik. Mustafayev buni mana Marg'ilon prokurorini chaqirib, bularni ishini to'g'riladi. Siz xo'p bo'ladi, jonim bilan tayyorlab beraman. Nima kerak bo'lsa deb turib, kelib qabuliga kirsak, xohlaganingni qil deyapti. Biz kimga murojaat qilaylik? Shulardan podshoyimiz xabari bormi, yo'qmi? Xabari bormikin podshoyimizni? Podshoga son tutmayman. Bitta ro'zg'orni tebratish uchun bitta erkak, bitta ayolning kuchi yetmayapti-yu, podshoga rahmat. Shuncha odamni ro'zg'orini tebratyapti. Nimaga bular poymol qilaveradi? Qarorlarni mensimaydi. 14-15 bandlarda yozib qo'yilgan. Oqqon qiladi, rak qiladi deb. Nimaga rak qilsa, oqqon qilsa o'zi hayotda zo'rg'a yashab turibmiz u. Bu qurib oladi oldimizga. Osin yo'qatsin, buzib beringlar, iltimos. Buzdiringlar. Mana hokimni, oddiy hokimni qabuliga mana shu 2 qat juvon bilan kirsam, aytayaptiki meni. Nigoraxon, mana shu 2 qat juvon bilan
Oddi hokimni qabuliga kirsam, hokim aytayaptiki, o'g'riga ham pul kerak, to'g'riga ham pul kerak. Nima, o'g'ri ham hayotini tirikchiligini qilsin, to'g'ri ham hayotini tirikchiligini qilsin. Boringlar ustimdan sudga yozinglar dedi. Hokim shuna deydimi hech jahonda? Mani ro'molimga osilyapti. Men hojiman, ro'molimni ochib yurishim kerakmi? Ochiq yurishim kerakmi men atrofda? Yosh bolaga ham, maktab o'quvchisiga ham prezident ro'moliga tegmadigan va'dasi bor. Ruxsat berdilar. Mani ro'molimga osildi. Mayli, menchi mashi bir narsa bo'lsa mani oilamga, mashi mahallani oilasiga, bola chaqasiga bir narsa bo'ladigan bo'lsa agarda, mashilardan ko'raman. Nimaga? Mani tinchim nima Abduvosit Usmonov, Dilshod Rahmonov qatdan keldi bilmaymiz. Bular tadbirkor bas bular. Osmondan uchib kelib pul ishlashga kelishdi bular. Sotib bo'lishdi batdi. Sotib bo'lishdi, sotib puldi ham yeb bo'lishdi. Endi nima qilaylik biz? Bir tadbirkorlik faoliyati bo'lmas ekan. Bo'lmas ekan hech qanaqa batdi. Bat tepasini yashash joyiga sotishar ekan, sotuvga qo'yib bo'lish, pastini do'konlarga sotishar ekan. Do'kan ekan. Qani aholiga hech kimga yordam deymi? Biz nafas olmayapmiz. Bu nima qilyapti? Masalan, mana bitta oddiy qo'shnim, oddiy qo'shnim. Masjidda majlisga chiqib aytdilarki, qani hokim janoblari keldimi uchrashuvga? Bizni bolta olib quvlagan degan odam yana qo'rqib chiqmasdan o'tiribdilar hozir. Endi gapirishim noto'g'ri. Oson bas, ukishiga ham uvol. Qo'qitsa qo'qatdi odam. Kesmaylar desa, shu bolta olib quvlash. Quvlashgan ekan o'sha paytda bolta olib bular hokim janoblari bilan mana shu ikkita osmondan tushgan Dilshod Rahmonov, Abduvosit Usmonov Balshoy laqabli. Balshoy laqab Toshkentga yetib borsin biladi hamma, bu kishini bilamiz. Otabek ham bilarmiz. Otabekni yonida zalda rasmga tushib, menga ko'rsatib, menga tahdid qilishyapti bular. Men zo'rg'a o'tiribman, qo'qiyapman bulardan. Men qo'qiyapman, bolalarimning hayoti xavf ostida. Xavf ostida. Menga Otabekni ko'rsatganiga men chidamayapman, chidamayapman. Menga unaqa qilishmasin. Yo'qatsin svet bat muhofaza zona. Hech ham to'g'ri kelmaydi. Oldidan 20 metr, orqadan 15 metr yo'q hech qachon. Mani o'zimni fikrim bir kun so'ri qo'yib, mana shu yerda o'tirib yotib turishsin. Bo'ldi shu mani gapi. Bir kun chidasa, mana yasharsin. O'tiradigan joy qilishib, bir kun o'tirishsin. Qanaqa qiyinchiligini biladi. Havoni borligini ham bilishadi, yo'qligini ham bilishadi. Vatstroydan sektorda olib kelib qo'yib, sektorni panohiga kirib olib, gapiraman, ilojim yo'q mana. Sektorni panohiga kirib olib, sektorni hech kim buzalmaydi, prezidentni qarori bor batta deb turib, sektorni ko'rganimiz ham yo'q, ochilgan ham yo'q bat. Ochilgan yo'q. Mana shu sektorni panohida kirib olib, muttahamlar o'tiribdi, oyog'ini kerib xohlaganimni qilaman deb. Endi buna qilaversa to'g'ri kelmaydi bizga. Samarqandda 12 etajli ham noqonuniy ekan, biz dushga berdik-ku. Yana Bo'stonliqda, misoldan Bo'stonliqda shunaqa chiroyli sanatoriyani ham buzishga ruxsat berdi. Qarori noqonuniy. Batta qaror ham yo'q, farmoyish bor bularda. Qarorim bor meni deyapti hokim. Farmoyish bor. Men gapiraveraman. Qatga chiqsa chiqsin. Men to'ydim bularda. Men zo'rg'a olganman. Tul xotinlikda chiroyli holatda yashayman deb olsam, meni sog'ligimga ham bular zarar yetkazishdi. Meni asabim buzuq. Ma'naviy zarar ham yetkazishyapti. Kadastr ham yo'q. Kadastr janob, kadastrga borib keldik. Kadastr qilib bermayman deyapti. Hech qachon kadastr bo'lmaydi dedi. Mana o'z og'zi bilan to'g'rimi? Kadastr qilinmaydi dedi. Chora ko'rish, yordam qilishlarini so'raymiz. Biz nimalar prezidentdan yordam so'raymiz biz. Prezident biz ham bitta prezidentni odami biz. Xullas, so'radigan inson topilishini xudodan so'rab qolamiz. Shuncha fikrlarni bildirgan shu nimalarga yordam berishlarini so'raymiz-da.
Odam otkinib ko'p qishmasin bizni. Puli ko'p odamlar oddiy xalqni bosib o'tmasligini xohlaymiz. Sizlar G'aniyevich Karimovning qadamlari tekkan, Shavkat Mirziyoyev vazirligida kirganlar, Karimovich kirganlar, kelganlar. Mana shu qanday obod joy edi. Batta nima deyshtdi? Tashlandiq deyshtdi. Bu tashlandiq joy bas edi bu. Kul topa. Obod joy edi. Yordam berishlaringni so'raymiz. Yordam beringlar, daraxtlarimizni, uzumlarimizni kesib tashlagan. Dara hamma daraxtlarimni tomirini uyga olib kirib qo'yganman, turibdi, dalil isbotlarimgacha turibdi. O'ringlar bor edi, bexi hamma 25 xil meva bor edi. Eshigimni ro'parasida o'sha 8 metr joyda 25 xil meva pishardi. 8 ta puni toklarim qurib yotibdi. Buzib olib olib ketishgan joyida turibdi. Menga ma'naviyam yetkazishdi, hali nima deydi, sog'lig'im ham ketdi, hamma yo'g'im rasvo qilib ketishdi bular. Men bir so'm olmaganman, menga bir so'm berishmagan menga. Nima deb va'da berishgan? Va'da gaz keladi, asfalt keladi deyshgan batga. Hech nima yo'q. Naparot sinyapti suvni berdiyapti bag'dan. Hokim janoblari aytdilarki, hokim janoblaridan qo'rqishganidan ekologiya ham daraxtga javob bermayman degan gapni aytib ketyapti. Shu prezidentimiz mevali daraxt ekiladi deyaptilar, hamma yetardi oldiga zulmlashdi deyaptilar. Qaysi birini gapiga ishonishni bilmayapmiz. Bizga qonuniy chora ko'rib yordam berishlarini istaymiz. Portalga yozdik. Portalga chiqqanimizda mana shu hokimni oldida yuradigan shu nimalar qaysi shu tadbirkor. Tadbirkor biz deb shu ishni boshlashgan ekanda, hokim ruxsat berdi deyishgan, shu qo'l qo'ydirishgan, hokim G'aniyevni nima qilib turib, lekin men qo'l qo'ymaganman. Chunki men yo'q bo'lganman. Hujjatini ko'rganmisizmi, qarorini? Ko'rsatishmagan, qo'lini qayirgan. Mahalla nimasi? Bu uyda egasi Rossiyada bo'lgan. Men yo'qlik paytimda u kelsam, shu toklarni kelsam. Mahalla komitetiga so'raganman kirishganda, qidiramiz bahorda so'z bergan. Mana bahor bas, hadimga kuzam kelyapti. Hali bitta maysan ham ekib bergani yo'q, eshigimni tagiga. Aytganimda hamma yo'g'ingizni qilib beraman degan. Buzib tashasin, buzsin deng. Ammo hamma yo'q o'zining holatiga kelishini xohlayman ta. Hamma yo'q yuklamiz orqa. Hava yishdi xohlaymiz biz ham. Zo'rga o'tiribmiz. Joyda ko'proq kislorod ko'p bo'ladi. Xalqi yaxshi nafas olasiz, sog'lom yurasiz. Bu endi oddiy nimalar. Obod bo'lishini xohlaymiz. Batta prezidentimiz joylar jannatda bo'lsin. Karim. Mashhadga kelib, mana shu xalqni biznesga tushgan uylarini hisobidan bergan joylarida. Juda ham chiroyli qilib o'tirganmiz. Bundan keyin ham chiroyli qilib o'tiramiz. Oldiga yana bir qatording uy tushsin deyilganda Prezident Karimov bilan Shavkat Miromanovich kelganda vazirliklarida manet katta ochiq qopdi. Yana bir qator uy solmaysizlarmi deyilganda yo'q. Katta tok o'tgan, bu Surxondaryogacha ketgan tok. Bu odam uchun, inson uchun xavfli deb, bo'lmasa bog' bo'lursin deb ketgan. Prezident ham, hozirgi prezident ham, oldingi prezident ham bog' qilib qo'yilar. Atrofda studentlar hamma yayrab nafas olib, go'zalicha tursin deganlar. Haqiqatda go'zal edi judda. Eng ko'p meva, oho, milliard meva bor edi biz oldimizda. Rossiy giloslar, hamma yo'q bor edi bizda. Rossiy giloslarda juvonmay qilib tashlashdi bular. Oddiy qadr kecha kuni 8 tup qolgan shoptolini ham tagi bilan aralab eshigimni tagiga irg'itib ketishdi. Men iftor qilaman deb tursam, eshigimga chiqsam 8 tup nima? Shoptola og'anab yotibdi. Shoptola. Endi o'zlaring ko'rib turibsizlar ahvolda. Nafas olmayapti-da mana. Kuyib ketyapti-da. Kuyib nafasimiz qisadigan bo'lib ketdi-da, shetdi dastidan. Men xohlayman, hamma xohlaydi. Mahalla ko'y, butun dunyo xohlaydiki, oldingi asli holi bog' bo'lishini xohlaymiz. Xohlaymiz. Farzandlarimiz tezroq buzilsin, kajaylik deyishyapti. Vazir aytdilarki, hunarmand ekan dedilar. Ashi Xayrullo Bozorov bilan yana Xurshidbekka. Hunarmand ekan. Bu ayollarni nimasini ko'ring, nima deydi? Dardini eshiting desalar, bir oy roza ich qatnadim men bu Xurshidbekka. Vazir janoblari arizamni Xurshidbekka bermang. O'zingizda tursin deb o'zlarini qo'llariga berib keldim. Masalan, o'shani ham yo'q qilinyapti batta. O'sha kelgan javoblar ham yo'q bo'lyapti batta. Batta qaynabimga berilgan.
Misal kegellerdi, bet boğadı. Köçeller boğadı. Biz gele bana ölülerin dahi de oturdu. Sorulardı, tüylerden, şiddetler mühman püzerdi. Ölülerdi, badanı manasına kıydı. Bitti meyvesi uzun. Çakana kaması da böyleydi. Aşıp gitti. Bola çakan bunu. Yemeyen odan kalmayken. Kökülgenini koyuyor. Maşette ot kendi uğrasan başına bir yerdi. Maşette aşırı geçiyor, ölü gitti. Uşu ah geçiyor, hacı ananı aldı geçiyor. Bana Tolkun Can'dı ki, hemen ölü gitti. Biz, ha? Biz kegende, bu köçük kegende. Darak aralengende yığladık. Vakızal, vakızal hoppaldı oldu. Bitey hoppaldı, oraya babanı bitey. Kutu bizim nakliyem barıdı, restoranın arkası. O şiddet, bunlardı gibi barıdı. Aşette ne, iki üçte barlar bile, ne varlar bile kildi. Aşette ne işte tuyuk yiyen mesela, ben işte tuyuk ediler. Hemen bilirdi, arka yiyen, hemen bilirdi aşette. Ne işte adam uşağından küçük yiyen, bazar içi, center, hemen yaşattan gibi verirken. Sinan Karim payette, ben o birinci ki, prezident kirirken. Telefonu geçiyor, hemen o geçiyor, kılıç, tavşırış. Yüklar. Şu bana bilgenim. Endi oxiri mashina sahroga aylantirishdi-da. Sahroy cho'l olib ketdi, cho'l. Mumkin bo'lsa ham aytgan uy joy qilish. Necha metr ham beraqa qilish kerak ekan. 25 metr beraqa. Ali bola kelyapti, hojona. Men o'zim chatda edim. Kasasidan kelib, tog'a o'zi aytga mumkin bo'lsa dedi. Natija yo'q. Mumkin bo'lmayapti. Natija yo'q. O'shani endi men tepasiga kelib, sizga o'g'limiz Qur'on bola ekan. Tog'a mashina aytga o'zi mumkin bo'lsa dedi. Yeni kanal ruhsat olgan, kim arka olgan? Ben kuru olabilirim ben buna cahaya, misal. Ben özüm, şahsen. Buna cahaya ruhsatını alıp, yeni kuruş gerekiyor oğlum. Ahalı. Mahallenin hem razılığı buluş gerekiyor. Azı bülerdi, yaşatken cahaya. Kimdir razı tabette? Beri hazı. Bizi verirsin bizi. Tupi'de kaldı ki, bülerdi meyve çeyveleri. Hacı ananı, meşette dakibirler geçiyor bu. Bilsiz, Kemal'dan ekeni, cahaya hacı ananı ayken. Ne yıl oldu hacı ananı? 3 yıl oldu. Taşkara gəm, Kamaldan əkə, dakimiyyət qıqan əkə, meyvə çeyvələrdə ekib, uzun körgəmə, dədələri uvadan kelib, meyvə çeyvələrdə. Bir belə çay içib, gəbləş oturgəmə. Məşəddə bak qılıyab bən, oğlum gəlir. Aşa, ərçə keçir, bak qı gəlgərlər. Yəni, mənə... Yəni, prezidentimizin kiyovunu... Bu, mütafilləri var, meyvə qılardı, ünüyən əli... Qırvaqqa küşpə aldı, padvaldı, qırvaqqa edib, mənə bülər, əli, nimeykən, yündəşmədi, ha, edib qoyuşuldu. Köçürü var işte takılar geldi. Manişin akı takılar geldi. Manişin sinim nimak egen. Surtoyun akı egen şu ayol kişi. Endi hamma tashkilotga borildi, noqonuniydi. Endi kadastrdan ham kelib tasdiqlab ketishi yapti. Endi bunda chiqqanda hali shabada yo'q, boshqa yo'q. Bog' bo'lsa chiroyli bo'lardi-da. Endi shunga biz ham bolalar bemalol o'ynardi. Biz kelib ketadigan bolalarimiz o'ynaydigan joy. O'ynaydigan joy bolalarga endi yaxshi naqa edi. Hozir yana qarshisiz, to'g'ri. Qarshi biz endi shu binoni olib beringlar. Yana bog' buzib beringlar. Yana o'rniga shu bog'ni tashkillash kerak. Biz hamma joyga bordik. Prezidentimiz bizni ham dardimizni eshitsinlar. Rahbarlar eshitsin, kelib ko'rsin. Har bitta xonadonga kirsin, gaplashsin, kim ekanligini bilsin. Xalq bilan ham xona bo'lishlarini istaymiz, iltimos. Nima qilib o'rtaga qo'yib turib Hamma tashkilotlar noqonuniy deyapti, lekin natija yo'q. Oddiy odam ham batga qurilish mumkin emas-ku deyapti. Oddiy odam nimaga e'tibor berishmayapti batga? Nima? Hokim janoblariga borsa aytayaptilarki, nima? Katta visokovolt o'tgan bo'lsa, xotirjam bo'linglar. Nimaga? Visaka bo'ldi, ettaga yerni tayiga olib beraman deyaptilar. Yerni tayiga ola olmaydilar bunaqa visaka bo'ldi. Hech qachon ola bo'lmaydi bunaqani. Mana bosh prokuror, elektr stansiya, garsin qurilish, hamma tashkilotdan kelgan xatda muhofaza maydoni 20 metr noqonuniy deyapti. Hamma tashkilot dokumentalni noqonuniy qonunga xilof ravishda qurilgan deyapti. Mana hozir mana shu yerda yashaydigan aholini yurak dardlarini tingladik. Mana butun xalq Marg'ilon shahri ham
Tinglaydi degan umiddamiz. G'aladondi. Albatta prezidentimiz har doim ham hammaga yordam berib kelganlar. Balkim xabarlari yo'q bu narsalardan. Bizi eng bir iltimosimiz shunday iboratki, hokimimiz ham, prezidentimiz ham shu narsani ijobiy hal qilishlarini istab qolamiz. Tadbirkorga mana ushatib berdimmi? Tadbirkor aybdor bas patta. Tadbirkor bas. Ana, tepada turgan, yuqorida turgan aybdor. Rahmat. Tadbirkor aybdor, tadbirkor sarq qildi batga. Hozir gapni sarq qilgan yo'q batga. Ammo lekin batni obod qilgan mahalla jigar bag'ri izilib ketgan. Bog'i yo'q qilaman. Ko'kat yulib boshini tergan mahalla bo'lgan. 92-da chor bo'lgan oilasi bilan kelib. Endi bepoyda. Ular chi bo'ldi? Tadbirkor sarq qildi. Tadbirkorda ayb yo'q. Ruxsat berganda albatta. Bular tadbirkor bas-da bular. Bular tadbirkor bas. Bular tadbirkor bas. Bular hammani juvonimay qilib joyini olib kelyapti. Yo'q, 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 yo'q. Prezidentimiz ruxsat berib qo'ygan. Tadbirkorga elektrni tayiga ham qilib yubordiganmi? O'shanchi tepadan ruxsat berdimmi? Elektrni tayiga ham qilib yubordiganmi? Tepadan javob ber. Ha, tepa. Ha, tepadan javob ber. To'g'ri aytdingiz, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Tepadilar aybdor. Chunki batni odam qilgan cho'r paxta izilib ketgan. 7 yoshdan 25 chiqib qoshini tergan. Ko'klamzormidi? Ko'klamzor edi. Bog'idi, rog'idi. Yuridik batni ko'cha tegilgan chatga. Quruq 50-60 ta qolgan. Qoyaga to'g'ri turgan ekan. Bezazor edi bat. Bir vaqtlar. Ishqila birov havas qiladigan bog'idi ta Hojit og'a. Bu shahardan kelib o'tib ketdi xavasi albatta. Ashatda to'g'ri qilib o'tiradi. Tadbirkorni kuydirish hojati yo'q, o'qilish hojati yo'q. Bizga o'tmi? Javobgar shaxs. Kim o'sha vaqtda qo'l qo'ygan, ruxsat bergan o'shalarga javobgar. Yo'lni ochib beringlar. 2 marta aytsam, yo'lni to'g'rilab berib oldiga. Oldan yo'rding deb. Endi tikib olganimizcha turamizda. Kuniga 2 marta qanday aytmoqchi? Kanalizatsiyani mashinalar tosh tashib, g'ish tashib, tushirib yuborishdi. Qilib bersin bo'lmasa mashin. Ular o'sha vaqtda tozalab chiqib ketgan. Yo'q, kanalizatsiyani yurt qaqib chiqib ketgan ekan, daka qilib.